Jo'rayevlar ishida tomonlar turli xil bayonot berishdan tiyilishga chaqirildi. Sudyalar oliy kengashi fuqarolik ishlari bo'yicha Uchtepa tumanlari aro sudida da'vogar Qodirovning Jo'rayevlarga nisbatan otalik faktini belgilashga oid fuqarolik nizosi ko'rib chiqilayotgani fonida tomonlarni turli xil bayonotlar bilan chiqishdan hamda intervyular berishdan tiyilishga chaqirdi. Shuningdek, fuqarolik nizosi taniqli shaxslar o'rtasida kechayotgani hamda hozirda marhum bo'lgan mashhur inson hayoti bilan bog'liqligi bois voqealar rivoji jamoatchilik tomonidan katta e'tibor bilan kuzatilayotgani va bu boradagi nizo sudlashish jarayonida ekanligi sababidan tarafdorlar tomonidan ommaviy axborot vositalari va ijtimoiy tarmoqlardagi chiqishlari keng muhokamalarga sabab bo'layotganini ta'kidladi. Tarmoqlardagi muhokamalarda hali yakuniga yetmagan ish bo'yicha turli bashoratlarga berilishlar, suddan avval qaror chiqarib qo'yish holatlari mavjud. Eng yomoni nizo sudda xolis va beg'araz ko'rilishiga asossiz shubhalar ham bildirilmoqda. Bularning hammasi sudga nisbatan ijtimoiy bosim paydo qilayotganiga ta'kid shart emas. Sudyalar oliy kengashi matbuot xizmati mavjud vaziyatdan kelib chiqib, ish bo'yicha tarafdorlarni turli shakl va ko'rinishda bayonot berishdan tiyilishga, jurnalist va blogerlarni esa shaxsga oid ma'lumotlar hamda sud ishiga doir axborotlarni tarqatishdek nozik va hassos masalaga mas'uliyat bilan yondashishga chaqiradi, deyiladi Sudyalar oliy kengashi matbuot xizmati munosabatida. Saylovoldi kurashida Tramp Baydenni ortda qoldirmoqda. CNN o'tkazgan ijtimoiy so'rovnoma prezidentlik uchun saylovoldi kurashida Donald Tramp Jo Baydenni ortda qoldirayotganini ko'rsatdi. Ta'kidlanishicha, ro'yxatga olingan saylovchilarning 49% Tramp tarafdori. Bundan avval yanvar oyida o'tkazilgan so'rovnoma ham xuddi shu natijani qayd etgan. Ayni paytda Baydenni qo'llovchilar 43% ni tashkil etmoqda, holbuki yanvar oyida 45% ovozga ega edi. Bundan tashqari, amerikaliklarning 55% Trampning prezidentlik davrini muvaffaqiyatli deb hisoblaydi, 49% esa aksincha fikrda. Titanikda halok bo'lgan milliarderning oltin soati rekord narxda sotildi. Londondagi ikki moshda savdosida Titanikda halok bo'lgan millionerning soati rekord narxda sotildi. Londondagi ikki moshda savdosida Titanik kemasida halok bo'lgan millioner Jon Jacob Astorga tegishli oltindan yasalgan cho'ntak soati 1.4 million euroga sotildi. Bu haqda Bild nashri xabar berdi. Fojiadan 112 yil o'tib sotuvga qo'yilgan soat eng yaxshi taklifni kiritgan amerikalik xususiy kolleksioner ixtiyoriga o'tdi. Jon Jacob Astor taniqli tadbirkor, ixtirochi va yozuvchi, Titanik kemasiga chipta sotib olgan eng boy odamlardan biri bo'lgan. Uning kemadagi so'nggi lahzalari ta'sirchan va sirli. Oxirgi marta uni kema mustog' bilan to'qnashib, cho'kishni boshlaganida sigaret chekib turishganini ko'rishgan. Guvohlarga ko'ra, u rafiqasi Madlenning qutqaruv qayig'iga olib o'tilishiga ko'maklashgan. Xotini omon qolgan, biroq o'zi halok bo'lgan. Uning jasadini Shimoliy Atlantika suvlaridan chiqarib olishgan, yonida o'sha qimmatbaho soat ham bo'lgan. Mashhur fojia guvohi sanalmish ushbu soat hashamat va boylik o'tkinchi ekaniga bir misoldir. Jon Jacob Astor atiga 47 yil umr ko'rgan. AQShda tornado qurbonlari soni ortdi, 4 oylik chaqaloq ham halok bo'lgan. AQShning markaziy qismida o'nlab tornadolar oqibatida kamida 5 kishi, jumladan 4 oylik chaqaloq halok bo'ldi. 10 minglab odamlar elektr ta'minotisiz qoldi. Oklahomada 4 kishi halok bo'ldi, shtatning ko'plab hududlarida favqulodda holat e'lon qilindi. Ayniqsa Oklahoma shtatida Salfer shahri qattiq zarar ko'rdi. U yerda vayron bo'lgan uylar va ag'darilib ketgan mashinalar tasviri avvalroq namoyish qilingan edi. Mahalliy sog'liqni saqlash vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, 100 ga yaqin odam jarohat olgan. Ayova shtatida ham 1 kishi halok bo'ldi. Juma kuni AQShda tornadolar boshlandi. Shanba kuni AQSh ob-havo xizmatining dastlabki ma'lumotlariga ko'ra, ba'zi tornadolarning shamol tezligi soatiga 218 kilometrdan oshdi. Bir necha shtatlarda bir necha soat ichida 18 santimetrgacha yomg'ir yog'gan bo'ronlar kuzatildi. Rossiyada o'zbek, tojik va qirg'izlar ommaviy ravishda qo'lga olinmoqda. Rossiyaning Krasnoyarsk shahrida politsiya reydi davomida 135 nafar muhojir qo'lga olindi. Migratsiya qonunchiligiga rioya qilish bo'yicha o'tkazilgan tadbirdan so'ng ichki ishlar bo'limiga Tojikiston, Qirg'iziston va O'zbekiston fuqarolari olib kelingan. Qayd etilishicha, yaqinda Rossiya fuqaroligini olganlarning 3 nafariga harbiy ro'yxatga olish uchun bildirishnoma berilgan. Yana 3 nafari Rossiya Federatsiyasidan deportatsiya qilinishi kutilmoqda, deb xabar qildi Krasnoyarsk o'lkasi huquqni muhofaza qilish idorasi. Avvalroq boshqa shaharlarda ham muhojirlar ushlanayotgani xabar qilingan edi. Eslatib o'tamiz, kuni kecha Tojikiston Tashqi ishlar vazirligi Moskva aeroportlarida mingdan ortiq mamlakat fuqarosi saqlanayotganini bildirdi. Shuningdek, Tojikiston hukumati o'z fuqarolariga Rossiyaga sayohat qilishdan vaqtincha voz kechishni tavsiya qilgan.
Rajab Toyyib Erdo'g'on AQShga 9 mayga rejalashtirilayotgan tashrifini bekor qildi deb yozmoqda Reuters nashri turk rasmiysiga tayanib. Turkiyaning Hurriyet gazetasi bir necha kun avval Isroil tomoni Turkiya prezidentining Qo'shma Shtatlarga tashrifini Erdo'g'onning Hamas siyosiy byurosi rahbari Ismoil Haniya bilan uchrashuvdan keyin bekor qilishga uringani haqida yozgan edi. Turkiyaning T24 gazetasiga ko'ra esa Rajab Toyyib Erdo'g'onning may oyida AQShga rejalashtirilgan tashrifining bekor qilinishiga Turkiyaning Iroq shimolidagi harbiy amaliyoti bo'yicha kelishmovchiliklar va Vashington tomonidan Anqaraga iqtisodiy imtiyozlar berish haqidagi umidlarning amalga oshmagani sabab bo'lgani bo'lishi mumkin. Tojikistonliklar Rossiyaga bormay turishi tavsiya etilmoqda. Tojikiston hukumati o'z fuqarolariga Rossiyaga sayohat qilishdan vaqtincha voz kechishni tavsiya qilmoqda. Bu haqda Respublika Tashqi ishlar vazirligi saytida xabar paydo bo'ldi. Bir kun avval Tojikiston Tashqi ishlar vazirligi Rossiya elchisiga mamlakat fuqarolarining Rossiya Federatsiyasiga kirishiga ruxsat berilmayotganidan xavotir bildirgan edi. Tojikiston fuqarolari uchun qiyinchiliklar bir necha haftadan beri Krokus City Hall'dagi teraktdan keyin paydo bo'lmoqda. Asia Plus agentligining xabar berishicha, yuzlab Tojikiston fuqarolari Qozog'istonning Janubiy Ural viloyati va Rossiyaning Orenburg viloyati chegarasida qolib ketgan. Avvalroq Moskvadagi terakt sabab 21 yoshli fuqaro qo'lga olingani ma'lum bo'lgandi. BMT mulozimi G'azodagi bolalar bo'yicha ayanchli faktni ochiqladi. BMTning falastinlik qochqinlarga yordam ko'rsatish agentligi bosh komissari Filip Lazarening aytishicha, so'nggi 6 oy ichida G'azo sektorida dunyodagi oxirgi 4 yildagi barcha mojarolardan ko'proq bolalar halok bo'ldi. Bu haqda TASS yozmoqda. Uning so'zlariga ko'ra, davom etayotgan jangovar harakatlar sharoitida qurbonlarni sanash qiyin, biroq hatto Falastin ham Sog'liqni saqlash vazirligi e'lon qilgan ma'lumotlar ham hayratlanarli. Falastin ma'muriyati 34 ming o'lgan, bu dahshatli raqam, deya ta'kidladi Lazarina. Uning aytishicha, bu qurbonlar orasida 33 ming nafar voyaga yetmaganlar ham bor. Biz bilamizki, 6 oy ichida G'azoda o'lgan bolalar oxirgi 4 yil ichida dunyodagi barcha mojarolardan ko'ra ko'proq, dedi u. Komissarning qo'shimcha qilishicha, qurbonlar soni nomutanosib ravishda yuqori bo'lishi mumkin. Global janub kimniki? Global janub iborasi 6 milliarddan tashqaridagi 100 dan ortiq mamlakatlar guruhining munosabatlaridagi murakkabliklarni to'liq aks ettira olmagani uchun bema'nidek tuyuladi. Ammo bu ibora lagerning u tomonida Jo Bayden, Emmanuel Macron, bu tomonida Vladimir Putin va Xi Jinping tilidan tushmayapti. Xo'sh, global janubning eng zo'ri kim yoki u kimning qo'lida? Shu savolga qiziqqan The Economist jurnali kutilmagan javob oldi. O'tkazilgan tadqiqotda qator omillar hisobga olindi. Bu diplomatik ishtirok ko'lami, qurol-yarog'lar savdosi hajmi, savdo hajmi, shuningdek kichik mamlakatlarning katta mamlakatlardan qarzdorligi va boshqalar. Bularning barchasi bir mamlakatni ikkinchisi bilan mahkam bog'lab turuvchi rishtalar. Ana shunday bog'lamlar soni bo'yicha AQSh tengsiz. AQSh global janub yetakchisi, biroq amerikaliklarni Xitoy poyma-poy ta'qib qilmoqda. 3-chi o'rinda Fransiya. Janub uchun kurashda Hindiston Rossiyani quvib o'tdi. Istalgan holatda ham 2030 yillarda global janub uchun kurash AQSh va Xitoy o'rtasida kechadi. Fransiya, Hindiston, Rossiya va boshqalar tomoshabin rolida. Qiyomat kuni samolyotini yaratishga 13 milliard dollar sarflandi. AQSh harbiy havo kuchlari eskirgan qiyomat kuni samolyoti Boeing E-4B Nightwatch o'rniga yangisini yaratish uchun Sierra Nevada Corporation aerokosmik kompaniyasi bilan 13 milliard qiymatidagi shartnomaga kelishdi. Loyiha doirasida havo desant operatsiyalarini boshqarish tizimini yaratish, jumladan tajriba konstruktorlik ishlari, samolyotlarni yetkazib berish va yerdagi tizimlarni ishlab chiqarish ko'zda tutilgan. Bu ishlar AQShning bir necha shtatlarida olib borilib, 2036 yilda yakuniga yetkaziladi. O'tgan yili Boeing tanlovdan chiqib ketganidan so'ng Sierra Nevada Corporation loyihasini amalga oshirish uchun yagona nomzodga aylangan edi. Hozirgi Boeing E-4B Nightwatch qiyomat kuni samolyoti AQSh harbiy qo'mondonligi boshqaruv va aloqa milliy tizimining muhim qismidir. Undan favqulodda vaziyatlarda yoki yerdagi boshqaruv markazlari yo'q qilinganda foydalaniladi. Boeing 747-200 bazasida qurilgan E-4B Nightwatch bir yonilg'i olishda 12 soatgacha havoda qolish imkoniyatiga ega. Uning bortida ishchi zonalar, brifinglar uchun xona, aloqa zonasi va dam olish sharoitlari mavjud. Samolyot bir paytning o'zida 111 kishini olib uchishga mo'ljallangan.